Ola qishlog'ini siz bilgan ve bilmagan manzillarni e'tiboringizga havola etamiz. Mo'jizali mo'jastosh yo'llarimga bo'l yo'ldosh. Haqini bilmayman. Yelelele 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 yelelele. Qishda sizni qo'yib qo'yganmiz. Qo'yib qo'ygan orqamizdan kelishlar. Qo'yib qo'ygan. Vays vali degan bir aziz avliyomizni maqbaralari bor. Shirin bo'lsa kerak-a. Ga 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 ga. Bunaqa manzaralarni men kinolarda ko'rganman aka. Gollivud kinolarda. Ha? Itlar ham kelyapti. Itlar ham kelyapti. Bor aka. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Qisqa tanaffusdan keyin Kamina Sanjarbek Isroilov hamda Hasanboy Ibrohimov biz yana yo'ldamiz. Aziz tele tomoshabinlar, bugun sizlarga Namangan viloyati Chust tumanining Qovoq qishlog'i haqida maxsus ko'rsatuv tayyorlamoqchimiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Hasanboy, juda ham havolar toza joylar ekan. To'g'ri aytasiz. Qadrli teletomoshabinlar, biz hozir Namangan viloyatining Chust tumanining G'ovasoy qishlog'ida turibmiz. G'ovasoy qishlog'ini mahallalarda sayr qilyapmiz. Sayr qilyapmiz. Nimani aydi? Sumalay edi. Sumalay bo'lyaptimi-ki? Yuring kiramiz. Bo'laveramikan begona joy. Bo'pti, sumalay hammaniki eldiki. Yuring ketdik. Qana bo'lar ekan aka? Assalomu alaykum. Xormela, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Biz Farg'onadan Ruxsor Teleradio kanali bugun qishloqlaringni bir sayr qilib yuribmiz. Qarasiz sumalay bo'layotgan ekan, kelaverdik. Yo'ldamiz, ko'rsatuvdamiz. Yaxshimisizlar? Ismim Hasanboy Sanjar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bir boshdan boshlaymiz. Yaxshimisiz, charchamaysizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Onajonlar yaxshimisizlar, bormisizlar? Assalomu alaykum. Sumalayni qiydi, kelishimiz bilan o'ziga tortdi. Assalom, yaxshimisiz? Bormisizlar? Charchamaysiz. Avval o'zingizni tanishtirsangiz. Risolatjon. Risolatxon. Risolatxon. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Yaxshi, o'zingizlar yaxshimisiz? Rahmat, sumalay qilib. Men yuribsizlar. Rahmat. Ishlar bilan. Zo'r, siz qalaysiz? Yaxshi. Yaxshi. Zo'r. Sumalay, qalay mahalla qilyapsizlarmi yoki qarindoshlarmi? O'zimiz, oilaviy. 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 Oila. Hamma qarindoshlar bu yerda? Bolalarim. Nevaralar, kelinlar. Bolalarim, kelinlarim. Aha. Husaynim. Bizdan nima yordam? Nima qilay? O'tin yorib beraylik. Nima xizmat bizdan? Sanjar aka, men o'tin yoraman deb keldim. Farg'onada. Mana har yil qilamiz sumalani. Mana o'g'illarim qilishadi. Umrlari zor, isqlari baland, matavalari ulug' bo'lsin. Qo'shganlar bilan qo'sha qarib, o'ynab kulib yurishaversin. Har yil qilaveraylik. Shu mahallaga hammamiz yetqizsin. Biz ham to'lab ko'rsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Sanjar aka, to'layim debdiga. Sumalakdan tosh topdim, bir parcha quyosh topdim. Mo'jizali mo'jastosh yo'llarimga bo'l yo'ldosh. Haqini bilmayman. Xudo xolasa sumalaylaring mana shu qishloqdagi eng shirin sumalay bo'ladi. Chunki bu sumalaykka Sanjar Isroilov hamda Hasanboy Ibrohimovning qo'li tegdi. Rahmat. Thank you.
Bilasizlar, men itdan juda ham qo'rqaman. Hozir shunday bir cho'pon itdi. Qo'yganingizda sizlarga yaxshi atalgacha. Salomatlik. Qadrli do'stlar, biz sayohatimizni davom ettiramiz. Biz Qova qishlog'idan o'tib yuqori qishloqqa keldik, adashmasam. Chegara. Chegara hududga yaqin joydamiz. Zokir akamiz hozir o'zini faoliyat haqida. Avval o'zingizni tanishtirsangiz. Kim tomoshabin? Ismi edim shuni. Mana shu yuqori mahalla hududda yashaymiz. Chegara hududda yashaymiz. Mana ismim Zokirjon. Zokir aka. Xo'sh, endi bizda qishloqdan shu muxtdan kelib chiqib, asosan endi chorvachilik, asalarichilik. Qishda ko'proq qo'y boqaymiz. Qishda asosan qo'y boqamiz. Qo'y boqamiz. Orqamizdan kelishlar. Qo'y boqamiz. Tog'lik adirga chiqib ketyapmiz, adashmasam. Tog'ga chiqib ketyapmiz. O't bormi bular qo'y yeydigan? Ha, endi juda unaqa ko'p bo'lmasa ham, qish ko'y anaqada. Aha. Ko'karish ko'karyapti yerlar. O't yaxshi aylanmasa bo'lmaydi qo'y. Qo'y, ha. Doimiy harakatda bo'lib turishi. Harakatda bo'lib turishga tug'adigan qo'ylar ko'p buni. Xo'sh. Etiman kechqurun o't solamiz. Yemlari bor. Mana hozir suvga kelishyapti bular. Ha, suv ichadi. Ha, tabiiy shu ariqdagi suvdan ichishaveradi bular. Vau. Ben ko'p qo'ylar ko'rganman, lekin bunaqa aqlli qo'ylar ko'rmagan. Albatta, endi buni yaxshi parvarish qilsangiz bular ikkizaga ham tug'adiganlari bor ichida. Tinishyapti mana Sanjar akam. Hozir gaplashyapti. Mana hozir ertalab shu o't yegandan keyin suv ichishmoqdi, chanqagan ekan, suv ichishyapti hozir qo'ylar. Zokir aka, necha yildan beri faoliyat yuritasizmi qo'y boqish bilan? Endi bu otamizda ham bo'lgan, ota kasbda endi. Bilsa bo'ladi. Chorvachilik shu qonda bor ota kasb. Aha. Mana farzandlar ham davom etyapti bularni. Endi qiziqadi katta bo'lib. Nechta qo'y bor? Umuman nechta qo'y boqasiz? Endi hozir qo'yimiz 100 ta oshig'idi. 5-6 ta sotib yubordik. Hozir 80. Ha, bu tomonni qaytaringlar. 80 ta o'shiroq yaqin inoz chiqsa 120 tagiga 140 tagiga bo'lib qolsa kerak hozir. Nechta? Necha soat davomida? 45 ta tug'adigan 45 ta solig'imiz bor hozir. 45 ta tug'adigan. Ha, 45 ta tug'adigani bor. Endi qolgani hali 25 tasi o'tganiga qo'zlar suvay deyiladi. Bu tug'maydi. O'sha 80 ta qo'shqonlarimiz bor, 100 tacha qo'y bo'ladi hozir. Tushunarli. Charchatmaydimi ertalab chiqib ketib? Yo'q, endi bu hali ko'p yurasiz, yaxshi. U soliqqa ham. Soliqqa ham. Soliq yaxshi. Ha, bemalol ketdi. O'zi chiqiladimi o'zi? Ha, ular chiqishaveradi, yoyilib chiqaveradi. Qanaqa holatlar ham bo'ladimi? Misol uchun mana bu yer tog' yonbag'i, chiya bo'ri, bo'rilar anaqa holatlar. Mana yolg'iz qo'ymaymiz-da. Yog'i tashab qo'ymaydi. Faqat orqasida yuramiz qarab. Chunki ana shuda ham bir o'tgan 2 yil bo'lyapti. Shu bo'riga yedirdik. Ha, hujumni yedirdik. Ha. Endi qutqarib oldik-ku, baribir yaradorlar bo'ldi hali. Tomog'idan o'rgan. Bo'g'izlar. Bo'g'izlar kerak, ikkitasini so'yildi. Ashatda shu o'sha shu yerda bo'lgan. Xashak tashaymizda, o'sha qishda qor ko'p yoqqanda xashak tashab qo'yadi, shu yeb turishadi. Bolalar sal e'tiborsiz bo'lib qolgan. Endi tegda qarab turgan bo'lgan-ku endi bo'ri ham. Kelib hujum qilgan. O'shandan beri hozir 2 yil chulamir orqasida yuramiz pastdan buni. Orqasida bo'lmasangiz bilmaymaydi aytgandek. To'g'risi. Tog'. Ha? Yo, qiyin emas, yurgan odamga qiyin emas. Harakat. Men charchab qoldim. Harakat bo'lish kerak. Asosan bu qishloq vakillari dehqonchilik. Albatta. Chorvachilik bilan shug'ullanishadi. Dehqonchilik. Endi qiyin bo'lishiga qaramasdan mana shunaqangi tog'larga, adirlarga chiqib o'zlarini, hayvonlarini boqishadi. Endi to'g'ri qish mavsumida bu yerda o't o'lan yo'q deyishingiz mumkin, lekin bor ekan, mana o'zimiz ko'zimiz endi ko'karyapti. To'g'risini ayting, necha marta chiqib tushgansiz mana shunaqa tog'larga, adirliklarga? Yo, buni sanog'i yo'q. Biz masalan, mana ko'rinib turibdiki, eng balandi. Ertalab endi mushuklarni qilib olib, non pollarni qilib. Bu O'zbekiston hududiga qaraydimi? Albatta, bu chap tomon hammasi O'zbekiston hududi. Xo'sh. Bizni yoshligimiz masalan, nima edi? Lagerlar bo'lganda bu yerlarda hammasi dam olish hali 3 oy yoz. Bolalar oromgohi bo'lgan. Endi ana chegara hududi bo'lgani uchun u oromgohlar to'xtatildi. Endi dam olish kattalar uchun imkoniyat bo'lyapti, qilishyapti, darchalar bo'lyapti. Joylar chiroyli, soyda cho'milib, basseynlar bo'lgan, lagerlar hammasi basseyn bo'lgan. Basseynlarda cho'milib, mazza qilib yoshlikdarimizni zo'r o'tganmiz. Endi bu qo'ylarni asosiy boqishdan maqsad go'shtini sotishda, to'g'rimi? Albatta-da. Sir bo'lmasa qancha daromad olasiz? Endi buni jahsa kitob qilmaganmiz, daromadni nimasi bo'ladi. Kechagina ham ana shu bozorga olib sotdik. 2,5 milliondan
Nakala satıldı sağ olurdu. Şimdi orada ne kadar için? Kuşkarlarına 5 milyon, şu bir 7 milyon. Bitti, mavsumda ne işte koy satı aslı oza? Şimdi, ayıtayım bakayım, bunlar sakta akımı gelin kendimize. Var mı burada 50 litre ya? Ya, şimdi kuşkar, mesela 50 litre koyduğu olsak, 25 litre kuşkar bu pası. Baktım da, bari 30 litre bulsa, 30 litre satılmaz. Şimdi kuzla, hiç bu kadar 1,5 milyon, 2 milyon, baksanız, o 2 milyon, 3 milyon. Tolu milyon koyduğu olsak, aldın, 7 milyon geçen sattık kota kuşkarlarını, şimdi 3 yaşayar kuşkarlarını. Bakıp. Ali, ne dedi? Bu etraflarda yavvayı hayvanla uçurup duradı mı? Boğru misal için. Ya boğru buladı. Çiğe boğru. Ha, çiğe boğru, boğru, boğru. Şimdi o bir anceli buldu, keçili bir ayak çıkıp geldi. Ayak mı? Ayak mı var mı? Şimdi tevhle de boğru, şimdi yavvayı şu çıkıp değildi. Şimdi kadar sana boğru. Şimdi o anca balantıya çıkış gerek. Şimdi de ben karagam, Ali, çopan, köp çoparlar, çopan yiyip bula. Siz de görünmeyelim. Ya biz ki o pasta, odamdan ayak kıldık, çakırmadı. Yani oğul çevre köpüra yürüdü onun üstü. Mayıcı onu iyileştiriyorum değil mi? Boğru. Damalı yaptı. Ha, koyu içinde yürüdü yani. Boğru. Zakir Ake, şunca koyuz bırak yani. Ya şimdi koyumuz bu, şimdi hazırca böyle hobbe dedim mi, ne dedi böyle, niye, ne kadar? Şimdi bu asasın asalar için ben şugullarımızı biz. Asalar için mi var mı? Elbette, asalarımız var, insanlığa eğitim oldum da, herkese sıra sağlıyorduk. Ama biz asalda şimdi tatip görürüz, Ali ne dedi, üstü yapıp gitgemiz. Elbette, o kursa temel, o şu nilakta var. Zakir Ake, o şu asalar izi, biz taze yok ki taze mesleğine, biz anıkla veriyoruz. Degüstatör bu veriyoruz. Doğru mu? Ekspert kılakamız lazım. Doğru. Şimdi şu için paske çüyemiz mi olsun? Elbette şimdi paske çüyemiz. Yine asıl arıdan fukularımızı. Kettik bizden uzaklaşmışlar dostlar. Yoldağımız kursatı var. Devam edelim. Hasan boy. Ola belki. Mana şu manzara, mana şu joy. Qaysi O'zbek kinoni eslatyapti? Haligi bor-u, haligi. Qaysi, qaysi, qaysi? Kantoziya. To'pa to'g'ri. Kelgindi, kiyo. Hasanjon aka. Ah, nima qilyapsiz? Ketdi, yuringni. To'xtab turing, de turaman-da birorta qiz boshimga pichan tashab qola. Qayga qadmiyun? Keng tog'da qanaqa qiz bor, e? Ko'rsatib davom etsam. Xuddi shu joy, e? Mana ular ko'ryapsizmi aka? Bu ne? Jingil deyiler mi? İşte ben yani anlamam mı? Bu ne mi? Adaşmasam. Namatak. Namatak. Bu asosan tomoqqa, qon bosimiga foyda. Keyin bunaqa tikonlari bor, jiddiy ziyoni ham bor. Shuni aka, to'g'ri namatak shirin bo'ladi shu, rost aka. Asalarga yetkib qoldik. Mana. Xo'sh, u badagisi bir ma'lum qismi. Ma'lum qismi. Bundan tashqari ham bor, ya. Ha, bor. Chunki bir joyga endi ko'p arni qo'yib bo'lmaydi. 100 ta 100 ta oilani qo'yamiz-da. Aha. Hozir bizda nechta oila bor? Ha, hozir bizda ham 100 ta oshiqroq bo'lish kerak. 29 ta yashida 3 xonali, 4 xonali. 3 ta 4 ta oilaga. 2 xonaliga ham bitta ham to'g'ri bo'lmasa. Mana shunaqa. Nima deydi Ali? Kvartira deymiz-ku. Na, to'xona, kvartira, xonali, to'xona edi. Ishto shura, ishto oila bo'ldi. Endi bir joy ko'p arni qo'ysak salali. Qarang, ochib ko'rsak bo'lar? Albatta, hozir ochib ko'ramiz. Hozir qish bo'lsa, bular uxlashmayapti. Yo, bunga kecha o'lik kuni yana qo'shimcha ovqat berganmiz. Nima berasizlar sir bo'lmasa? Sir bo'lmaydi bunda, endi nima so'radi? Shakarli aralash qiyom berasizlar. Qiyom emas, shakarli tigirmonda yanchilgan o'zining anaqasi bor. Ezildi. Asal qo'shganmiz. Pishloq. Pishloq berasiz. Pishloq hozir, ha, sovuqda hozir qish kunida pishloqni biroz sekin olishadi. Mana ochib ko'rishimiz ham mumkin hozir. Qo'shimcha ovqat bu. Hozir aytganingiz, shakardan tayyorlangan, asal qo'shganmiz ma'lum miqdorda. U yoqdagi o'zida ham ovqati bor qo'shimcha. Chunki ovqat qolmasa bu pishloqni ham yeya olmay qoladi-da. Xo'p, bitta mavsumda necha kilogram asal olasizlar? Endi biz hozir buni kiyra yoz holatda hozir buni biz eksport ko'ramiz, har nima deydi? Sotiladi. Xo'p. Undan keyin jarayon esa aytgan asal arini yana tikkalab turib, o'sha yana o'sha buni o'rtasida ham bor buni.
Mana. Oh. Ana ana. O'rtasidagi oila. Malikasi ham bormi? Albatta, hammasida malikasi. Bu malikasi bo'lmasa hali yasha olmaydi. Ko'rsak bo'ladimi? Ya endi uni chaqadi sizni. Ochishga sovuq-ku. Hozir sovuq. Xo'p. Asal endi iyun oylarida yozda bo'ladi endi. Narni tikkalab olamiz yana qayta. Chunki bu yerda to'ramka hali uje chiqib ketadi aprel oyida. Ya umumiy necha kilogramm foyda olasiz? Ay endi bitta mavsumda, bir yil. 2023-yilda necha kilogramm asal yetishtirdiz? Ya 2023-da, uncha 2022-da bo'ldi, bir 1.5 tonna asal oldik. 1.5 tonna, 1 kilogramm asalimiz necha? Bu yil 100 tondan 1.5 tonna asal oldik. Endi 80.000 so'm. 100.000 anaqasiga qarab sotilyapti, endi tog' asallari. 1.5 tonna asalni 1 kilogrammi 80.000 bo'lsa, kalkulyatorni olib, bemalol hisoblab olishingiz mumkin. Akamizdan ham mumkin chiqadi. Haligida aytdingiz-ku, hali kelgan mehmonlar chetdan aqib, endi ularga sal qimmatroq bo'ladi. Chet ellilarga mehmon. Sal endi unga eksport anaqa qimmatroq. Sababi endi o'zimizga aholiga sal iloji bo'lsa yengillashtirib. Sizga nechta pul qilib berasiz? Sizga ham endi kelishilgan holatda. Endi hammasini hali aytib qo'ydik, lekin endi hali odamiylik anaqasi bor, sal bunday qilib. Hali endi anaqadan kelib chiqdi. Tushunadi. Hozir bu qish mana hozir biz ko'rib turgan manzara tog' yon bag'ri. Albatta. Bizi shaharga nisbatan bu yerlar anchagina sovuq. Zarar qilmaydimi bu? Yo'q, zarar qilmaydi. Asallarga qanchalik ta'sir qiladi? Zarar qilmasligi sababi tog'ning ichi o'ta sovuq bo'lavermaydi. Biz aksini deb bilardik. Chunki bu arni sinayamiz. Bizda hozir bodom gullayapti. Hadi, bada yo'qolgan. Bir xil havo miqdori bo'ladi. Ha, anaqa. Chunki ham ketmaydi suv. Sovun tusadi tog'lar har qalay shamolda. Lekin yaxshi rivojlanishi yaxshi. Biz ham o'sha siz aka fikrda edik, endi shahar pastda anaqa. Endi hozir bizda hali Sirdaryoga olib ketyapti bo'ldi, arini o'sha qovur qilib issiqqa. Lekin biz qovurda har qalay yaxshi. Qova qishlog'ida yaxshi. Ari sovuqda o'lmaydi, ko'proq o'sha oqasizlikdan. Oqasizlik. Endi hali biti bo'ladi uni arini ham. O'sha kasallikdan o'lishi mumkin, lekin oqasizlikdan. Ovqati yaxshi bo'lib, yaxshi parvarish qilsangiz, vaqti dorilagan bo'lsangiz, ari sovuqdan o'lmaydi. Chunki boshqa holat yozda ham turaveradi, shu ko'pachasi ham turaveradi yozda, issiq o'tkazmaslik uchun. Necha marta xabar olish kerak bir kunda misol uchun? Yo, kunda emas. Masalan, biz hozir ovqat qo'yib bo'lgan bo'lsak, bir 15 kunda, 20 kunda bir qaraymiz. Sababi hali ovqat yeb qo'ymaslik kerak, tugab qolsa yana qo'yamizda. Endi hali men mart o'tgandan keyin suyuq ovqat beramiz. Suyuq ovqat. Qanaqa bo'ladi suyuq ovqat? Endi shakar eritilgan. Ha, shakar eritilgan. Chunki arni tez rivojlantirib sotuvga chiqarib olishimiz kerak. Sir bo'lmasin Zokir aka, endi biz asal olayotganimizda ko'proq qiyom aralashtirishyapti. Sir ham aralashtirasizlar. To'g'risini ayting. To'g'risini ayting. Qani asal olib kelganmiz o'sha 2000 ko'ramiz. Hozir odamlarda shunaqangi ishonchsizlik ham tug'ilib qolganda, a baribir toza asalga ham qo'shishadi qiyom degan fikr uyg'onib qoldi. O'sha aytgan narsa u archilar emas. Archilar emas. Olib sotadilar. Sizlardan olishadi. Yo, olib sotib bo'lishi ham mumkin, lekin hali ana mana. Mana shu toza asal. Mana toza asal, mana shu. Qanaqangi qiyom. Yo, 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 o'sha tabiiy asal mana. Ammo ehtiyot bo'ling qasam. Mana. Hali yeb ko'ring. O'tgan sonda tog'da asalini mana shunchagina tatib ko'rib, tomog'im shunday shob qo'yadi. Ehtiyot bo'lib tatib ko'ring. Bu qiyomga o'xshaydi? Yo, yo, yo. Ko'rib turibsizlar do'stlar, hech qanaqangi. O'zi qiyom qo'shilgani ham bilinib turadi o'zi. Albatta oppoq bo'ladi, ularga saqishga o'xshab turadi-ku. Bismillahir rahmonir rahim. Yetkizganiga shukr do'stlar. Mana ozroq olaylik, yana Sanjar aka aytmasa ovozim chiqmay qolib. Choy ham bor ekan. Asalingizchi? Yangi asalingiz bo'lsa choy. Hurmatli teletomoshabinlar, ma'lumot to'g'risida aytib o'taman. Toza asal nima uchun tog'da bo'ladi? Chunki tog'da o'sgan giyohlardan albatta bu asalni tayyorlaydi. Shuning uchun davo bo'ladi deyishadi. Mana ozroq ko'ramiz. Ozginagina yetadi toza asalga. Shirin bo'lsa kerak, ha? Toza asalni yemoqchi bo'lsalaringiz, qadrli teletomoshabinlar, mana shunaqangi asal yetishtiradigan joylarga kelib yeyishni tavsiya qilamiz, chunki hech qanaqangi qiyom qo'shilmaydi. Mana ham yesam maylimi? Bering. Dam olib. Voy, ber. Siz yedingiz, men yeyman. Bir qoshiq ye. Lekin tomog'ingiz og'rib qolasiz. Mayli, davom ettiraveringlar. Yo, Sanjar aka, tandir nonlari. Nima qilyapsiz? Keling. Zokir aka, men yetib asal bilan mehmon qilaman, ikki piyola choy bilan deb taklif qilyapti. Kelmaysizmi? Keling, keling bo'ling. Voy, nonlar, tandir nonlar. Tandir non o'zimizni. Mana o'sha tinchi. Bismillahir rahmonir rahim. O'tinda bo'lganda bu. O'tinda. Haqiqiy tandir noni yo'q, ha? Tandir non. Mana choylar bilan. Qani? Vo. Choyni ichishdan oldin nima qilasizda? Mana. Bu o'rgating buni. Mana, mana, mana. Ne qilib turib mana? Nima qilib turasiz? Toza asal yeysiz. O'zgina mana ta'mini his qiladi.
Çöğe sosyanız yanımda öğredi. Uşancı tokat mı sakinsizler de? Bitti ha? Soğuk hem tasar kımetti. Buna kanka ıstık çay, asallar bilen, nonştaksız, her tane mazız ayıp. Zakir Aka faaliyetinizde omad tilaymiz. Acayip. Ma'lumotlar uchun, mana shunaqa yangi nonushta uchun sizga o'zimizni minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Bizdan uzoqlashmaysizlar, yo'ldamiz ko'rsatuvi. Biz davom etamiz. Davom etamiz. Biz sayohatimizni davom ettiramiz. Sanjar aka, biz hozir Sobirjon akamiz mana o'zlar ham shu yerda turibdilar. Akamiz bizga yaqindan yordam beradi. Ko'rsatuvimizni o'tgan galgi sonida biz Namanganni Chus tumani haqida maxsus ko'rsatuv tayyorlaganmiz. Bu teletomoshabinlarimizga ma'lum. Mana shu Chus tumani ko'rsatuvini tayyorlash jarayonida bizga yaqindan yordam bergan Sobirjon akamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomlar. Yaxshimisizlar? Hasan bo'y yaxshimisiz? Keling, biz oldimizga yaxshimi? Hoz tanishtirayotgandim. Sanjar akamga, teletomoshabinlarga Chus tumani haqida juda ko'plab manzillarga olib borgan akamiz. Ijod ahlini iborasi bilan aytganda 20-asr Navoiysi deb tan olingan o'sha mashhur Indamaslar olami dostonini yozgan, mana shu to'rtta devoni chop etilgan Chusti Nabixon Xo'jayev 120 yoshga kiradilar. Ana. Mana shu o'kishini ijod uylari bor mana shu yerda G'ova qishlog'i. G'ova qishlog'ida aynan mana shu joyda xudo nasib qilsa biz shu ijodkorlar bilan kelish mo'jalimiz bor o'sha nima bo'lyapti bir holini ko'rib ketay deb kelgan joyim edi. Mana xudo nasib qilsa sizlar bilan yana qaytib ko'rishib turibmiz. Biz ham ijodiy jamoamiz bilan birgalikda mana shu G'ova qishlog'i haqida yurtdoshlarimizga yo'ldamiz ko'rsatuvini maxsus sonini taqdim etish uchun bu yerga tashrif buyurganmiz. Juda ham sizni ko'rib xursand bo'ldik. Ya'ni mana Sanjar aka bilasizmi, qaysi tur manzilga borsak, mana shu manzilni manzilda istiqomat qiladigan insonlar bo'lsa, bizni ko'rsatuvimiz yana ham hali qiziqarliroq, yana ham bir ma'lumotlarga boy bo'lish maqsadida sizni yana bir bora bizga hamroh qilamiz endi. Hamma rahmat. Chusti Nabixon Xo'jayev, o'kishini asl ism familiyalari bu Chusti degani taxallus. Chuslik degan ma'noni bildiradi. Ma'noni bildiradi. Asl ismlari? Asl ismlari Nabixon Xo'jayev. Nabixon Xo'jayev. Xo'jayev. Qaysi yillarda ijod qilgan? Bu kishi 1904-yilda tavallud topganlar. Shu 12-13 yoshlarda otalarining vafotlaridan keyin bular nimaga Qo'qonga ko'chib o'tishgan. Ana o'sha joyda Qo'qondagi ijodkorlar shu charxiylar bilan birga nima qilishgan, ko'rishgan. O'sha ijodlari ana o'sha davrda rivojlanishni boshlagan. Mana shu joyda ijod qilgan, to'g'rimi? Bu joyda O'va qishlog'ida. O'va qishlog'ida 70-chi yillar atrofida mana shu joydan joy olib mana shu yerda ijod qilishni boshlaganlar. Demak, bu kishining ijodlari o'sha davrda aynan o'sha indamaslar olamini ham aynan mana shu joyda yozganlar. Bizga taqdim etgan. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, Sanjar aka yana bir bora men ishonch hosil qildim. Ijodkor odam mana shunaqangi manzaraviy joylarga kelib ijod qilsa, yana ham ilhom baxsh etadi. Albatta. Hop, ana. Mana shu joylar hech qachon o'zgartirilgan emas. Demak, ushbu bino qayta ta'mirdan o'tgan. Ha, qayta ta'mirlandi. Mana o'sha 70-chi yillarda davriga nima qilingan? Mana shu bo'yalgan joylar rangi o'chganlarni qayta bo'yaldi. Mana bu nimalarni bo'yoqlarni yangilab, mana shu eshik derazalar hech qaysinisi o'zgartirilgan emas. Mana nimalarga shiftlarga ham qarasangiz, o'sha davrdagi qo'qilgan nimalar, naqshlar o'sha davrni yana kelgan odam 70-chi yillarga kelib qolgandak bo'lishi uchun mana shu holatni qilingan.
Sabırcan'ın tava biz qayerga keldik endi? Mana biz hozir mana shu Qova qishlog'ini mana ko'rayotgan bo'lsang, tog' yonbag'irlarini etagida bizda Archa mozor degan dimimiz bor. Shu joyda Vays Vali degan bir aziz avliyomizni maqbaralari bor. Bu o'sha davrda chiroyli turgan, lekin keyinchalik mana tabiiy nimalar tufayli yomg'ir boshqa nimada buzilib nima bo'lib ketgan, lekin hozirgi bir qismi saqlanib qolgan bo'lishiga qaramay qabri ustidagi toshlar turibdi. Ularda shunaqa arab imlosidagi yozuvlar, tamg'a yo muhrri toshga o'yilgan nimalari bor. Hozir borganda ko'rasizlar, shunday chiroyli nima qilingan bu kishini o'sha joydagi nimalari, xattagilari o'qib nimaligini hozir bizga bir ikkita nimalarimizni mutaxassislar olib kelsak, bu nima ham o'zbekcha ham emas, arabcha ham emas, bu forsi bo'lsa kerak. Buni bitib fors tilini biladigan odam o'qish kerakmi-kin degan fikr bildirishdi, lekin hozircha biz buni aniq nima deb yozilganini tushunganimiz yo'q. Demakki, mutaxassislar ham buni tarjima qila olmaydi. Ha, hozir aynan bizga o'shanaqa mutaxassis kerakki, shuni haqiqati bu falon tilda yozilgan ekan degan bitta mutaxassis kerak bo'lyapti bizga. Tushunarli. Keling, yaqindan ko'rsak bo'ladimi? Marhamat, hozir borib ko'raylik shuni. Ketdik. Mana shu joy. Mana shu eski maqbaraning o'rni. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana bu devorlarni o'rni, ha? Asl kirish u tomondan eshik bo'lgan. Keyingi davrda mana shu bir o'pirilib ketgani uchun ancha-muncha odam u tarafga e'tibor bermay qoldi. Shunday o'sha qolib ketdi. Bu o'sha bizning tariximizni bitta guvohida. Mana shu toshlardagi narsalar agar aniqlansa, mana bu toshlardagi yozuvlar, mana bu belgilar qaysi davrga oid, bu kishi qachon yashagan, ana o'shana narsalari hammasini aniqlashga imkon bo'ladi. Lekin biz hozircha bilamiz, bu kishini Vays Valini qabrlar deb ota-bobolardan o'tib kelgan. Mana shu toshlardagi yozuvlar aniqlansa, o'sha qaysi davrga mansubligi bilinadi-da, biz keyin qo'rqmasdan aytamiz, bu mana bu toshlar mana falon davr yozilgan, demakki bu mana bu davrdagi odam o'tgan odam ekan degan fikrga boramiz. O'shaning uchun biz shuni bir chiroyli qilib o'qib, mana bu aytilgan so'zda mana bu davrga o'yid degan narsani o'qib beradigan bitta yaxshi mutaxassisimiz bo'lsa, shu narsalarimizga bizga oydinlik kiritilgan bo'lardi. Tushunarli. Demak, Qova qishlog'ida hurmatli teletomoshabinlar, sir sanoatga boy bo'lgan manzillar juda ko'p. Bu sirlarni albatta yaqin yillarda, yaqin kunlarda balkim kerakli mutaxassislar mana shu yerga tashrif buyurib aniqlash imkoniyati tug'iladi degan niyatdamiz. Albatta. Bir ko'raylikchi. Bunaqa manzaralarni men kinolarda ko'rganman aka. Gollivud kinolarida? Ha. Azam bu ash kinolarda ko'rganmisiz, tog'lardan yovvoyi hayvonlar tushib turadi. Sekin tushadi. Ha. Turistlarni poylab kelayotgan bular. Nima deb qo'rqitmaysiz? Hozir endi aka. Ha, cho'pon aka aytdi-yu, o'tkaylar, ayiq tushibdi. Ayiq ham tushibdimi? Voy ele. Qadrli teletomoshabinlar, Qova qishlog'i qo'shni Qirg'iziston davlati bilan chegaradosh ekanligi sababli bu yerda mana shunaqangi ogohlantirish taxtalari deymiz. Nima deydi? Itlar ham kelyapti. Itlar ham kelyapti. Bor aka. Ish qilib it bu yergacha kelmasa kerak-a? Kelmasa kerak. Nimada suvdamiz-u, suvga kelmasa kerak. Do'stlar, Qova qishlog'i juda ham zo'r atmosferaga ega bo'lgan qishloq ekan, to'g'risi. Lekin rosa ham ko'p it ko'p ekan. Lekin mana bunaqangi manzara insonga qandaydir zo'r kayfiyat baxsh etadi, bilasiz. Tog'dan oqayotgan sof zilol suvlar. Zilol suvlar. Yozda kelishli ekan. Yozda, yozda ham bir kelamiz. Hozir ham chiroyli, maza. Maza qilib, toza havodan nafas oldik, itlardan qochib shu yerga bekinib oldik. Ko'rinmay qoldi. Ko'rinmay qoldi. Bu shitgacha quyilab keldi-da bizni. Bizda uzoqlashmanglar, oldinda bundan-da ajoyib narsalar sizlarni kutib turibdi. Hurmatli teletomoshabinlar, mana Qova qishlog'ida maza qilib sayr qilib yuribmiz. Hasanboy, bilasizmi, qayerga borsak,
O'zbekistonda asosan dardlarga davo bo'ladigan buloqlar juda ham ko'p. G'ovo qishlog'ida ham shunaqangi buloq bor ekan. Siz nimadan deb o'ylaysiz, shu buloqlar nima uchun dardlarga davo bo'ladi? Endi Sanjar aka bilamizki, tog'lardagi o'sha qorlar erib, o'sha suvlar o'zini minerallari bilan aralashib qayerdandir chiqadi. O'sha minerallar menimcha dardlarga darmon bo'lsa kerak deb o'ylayman. Hozir G'ovo qishlog'ida ham shunaqangi bir buloq bor ekan. Nomi Qaytarma buloq deb nomlanar ekan. Hozir shu yerga kelyapmiz. G'ovo qishlog'ida ham shunday bir buloq bor ekan. Nomi Qaytarma buloq. Mana shu yerga kelyapmiz hozir. Adashmasam, mana shu bizni oldimizda bizni kutib turgan akamiz mana shu buloq haqida ma'lumotga ega bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tog'jon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sizlar yaxshimisiz? Biz Do'stlar telekanalidamiz, yo'ldamiz ko'rsatuvi. Ismim Hasanboy, Sanjarbek hamkasbim hamda ijodiy jamoamiz. Bugun yurtdoshlarimizga G'ovo qishlog'i haqida maxsus ko'rsatuv tayyorlayapmiz. Avvalo o'zingiz tanishtirsangiz. Men to'xtang. Mana shu mikrofonni taqib qo'yaman. Men mana shu yerda ko'p yillardan beri nazoratchi bo'lib ishlayman. Mana shu bizni G'ovo qishlog'imizdagi qaytarma buloq bo'ladi. Bu qaytarma buloq azaldan ancha yillardan beri 100 yilmi, 200 yilmi bo'lganmi buni bilmaysiz. Aniq yili ma'lumotga ega emasmiz. Katta qariyalarimiz, opa-odalarimiz ham shuni qaytarma buloq deyshgan. Nima uchun qaytarma buloq aynan buni qaytarma buloq deb buni har xil dardlarga shifo bo'lganligi tufayli qaytarma buloq deb aytishgan. Ha, demak o'sha dardlardan, kasalliklardan qaytarish ma'nosida qaytarma buloq degan nom. Qaytarma buloq. Buni ziyorat qilib, rayonimizdan, oblastimizdan har xil buni eshitgan odamlar kelib, shundan suvlardan olib o'zlarini har xil niyatlari, kimni qanaqa dardi bor, kimda qanaqa kasalligi bor, shularga shifo bo'lsin deb kelib olib ketishadi. Kimlardir yoz kunlarida kelamatda o'tirishib, ziyoratlarni qilib o'tirishib, qozonlarni qaynatib, niyatlarni qilib, hatto o'tganlarga misol bag'ishlab, shu yerda o'tirib niyatlarini qilib, kimdir dardiga, kimdir baxtiga deb shunaqa narsalarni qilib ketishadi. Doda, ana savol bor edi. Buloq suvi iliqmi? Bundan xovur chiqyapti, par chiqyapti. Bu qaytarma buloqimizning suvi havo muzlagan sari bu isishi boshlaydi. Havo isigan sari muzlashi boshlaydi. Ha, demak yozda sovuq, qishda issiq. Bemalol xuddi hali issiq suvga aralashtirib qo'yganda qish kunlari qahraton qishlarda suvdan olib bemalol tahorat qo'l yuvsa issiqqina bo'ladi. Yoz kunlarida bir kosasini olib bittada ichish tavsiya. Muzdayligidan bir martada icha olmaysiz. Shunaqa keyin ko'rsak bo'ladi. Buni chiqishi qarangda. Bu o'sha yerdan ko'rinishi chiqishi oz. Mana bu tomonga bir turbamizda ketyapti. Bu tomonga shuncha turbamizda ketyapti. U yoqqa shuncha oqib ketyapti. Lekin ko'rsatilgan joyida oz chiqyapti. Buni qarangda. Qanday xuddi sehrlik, xuddi bir nimaga o'xshagandek qaynash joylaridan qaragandek chiqib ketgan suv katta suv. To'g'ri. Ko'p suv. Ko'rinishidan ozga o'xshaydi. Ha, ko'rinishidan ozga o'xsa. Kelib mana mehmonlarimiz ichib ko'rishganda ham aytishadi. Bu suv nimaga ta'mi shunaqa? Shunaqangi shirin, shunaqangi suv. Hatto bir ichib ko'raylik-a. Bemalol mana niyatlarni qilib yaxshi. Qanaqa kasalliklar bilan bu yerda forig bo'lishgan yurtdoshlar? Men shuni bir inson kelib o'zimga aytganlari, meni qo'limda toshma toshgan edi, sugalga o'xshagan deyishdi. Meni bir vaqtida shatga tavsiya qilishganda kelib, suvdan olib qo'llarimni yub ketgan edim deb, shularni o'zlari yigitli vaqtlardagina o'g'illari yigitli vaqtlar, o'g'illari yigit bo'lganda shuni qo'llarida qolgan ekan olib keldilar. Shu odam meni shuni o'zimga shuni yo'para bo'lib gapirib berdilar. Kasallikdan forig bo'ldim. Ha, men o'sha yigitligimda bo'lgan edim. Mana o'g'lim xuddi o'sha yoshga keldi. Shunida bordi, esimga kelib shu yerga olib keldim deb bir Andijondan aka kelib ketdilar. Andijondan. Yana qaysi manzillardan kelishadi? Namangandan kelishadi. Ora-orada bilgan Toshkentdan ham kelishdi. Hatto bir Buxorodan kelib suvdan olib ketdilar. Sanjar aka qalay ekan aka? Iliq. Iliq. Ta'mi o'zgacha.
Yaxshi ekan. Shirin, ha. Haqiqatan ham. Ta'mi boshqacha. Hurmatli teletomoshabinlar, qaytarma buloq yonida bir chinor bor ekan. Ushbu chinor e'tiborimizni tortdi. Ushbu chinorning yoshi mutaxassislar fikriga qaraganda kamida 250 yoshga ega ekan. Ko'hna chinor ekan. Bu chinor haqida nima deya olasiz? Chinor haqida bizga bir mutaxassislari kelib, bu chinorni ko'rishib, aylanib 250 yoqsa 300 yillik ko'rgan chinor deb bizga gapirib berishdi. Buni mana o'zimiz qiziqib o'lchadik. Men shaxsan o'zim o'lchadim. Diametri aylanasi 7 metr ekan. 7 metr. Aylanasi. Kolxoz vaqtlarida bu tomonlar paxta zor bo'lgan deyishadi bir vaqtlari. Ana shu supada kolxozchilar o'tirib dam olishgan ham deyishadi. Ancha yillar oldin. Kolxoz vaqtlarida shunaqa deyishadi. Mana supasi haqiqatan mana turibdi eski supalari. Ne odamlarni ko'rgan chinorlar. O'zingiz aytganingizdek o'sha kolxoz paytida bu yerda odamlar turib chinorni soyasida dam olishgan. Bularni o'sha shipollari bo'lgan shuning taglari. Mana supalari har qalay turibdi, yo'q bo'lib ketmagan. Mana sizlarni yana bir narsa bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Mana shu yerda Ahmad bob bir vaqtlari rivoyat qilinishicha, shu tomonlardan aylanib kelib, mana shu yerda bir dehqonchilik qilgan uni ham bilan otaxonni oldilariga kelib, men kirakat namozimni o'qib olay, bir qovun tarvuzingizdan olib chiqinglar, shanqoq bostiga yaylik deb so'rashganda, so'ragan ekanlar. Shunda biz qovun tarvuzi endi chop chiqdik deb hazillashyapsizmi degan ma'noda gapirishgan ekan. Kirakat namoz o'qib olganlarcha ular paykalga kirsa qovun tarvuz pishayotgan ekan. Bu ham Xudoning qudrati, Xudoning irodasi bilan. Bular shunda bu ulug' zotni shaytdan o'zlarigacha yerlardan ajratib, shaytdan olib qolishga harakat qilib, ularni olib qolgan ekanlar. Bu odamni mana qishloq ahliga mehnatlari, ilmlari bilan ko'p foydalari tekkan ekan. Vaqtiki kelib o'tganlarda bularni shatga qo'yishganda bularni tuyalari bo'lgan ekan. Bularni tuyalari shu yerdan ketmasdan ham Xudoning qudrati bilan egasiga sodiq mehribonlik tufayli shu yerda yotib, shu yerda tuyalari vafot etgan ekan. Tuyalari jon berib o'lganda ekan. Bu Allohning irodasi bilan tosh qilib keyin qotirib qo'yilgan ekan. Tosh bo'lib qotib qolgan ekan. Endi bu tuyani o'sha vaqtda kimdir ko'mib qo'yishmaganmi, boshqa qo'yishmaganmi, yo biz bilan sizlarga hali hammamizga bir nima bo'lishi uchun ko'rinib turish uchun tosh qilib qotirib qo'yilgan ekan. Rivoyatlarga ko'ra, rivoyatlarga qaraganda shunaqa. Kimlardir qo'sh qabr deyishadi, kimlardir Ahmad bob tuyalar tosh bo'lib qotgan deb. Sadoqat ramzi bo'ladi. Sadoqat ramzida xuddi o'zlariga haliga tuyalari mehribonchilik, sadoqatlik tufayli shuni el ko'rsin degan nazildan shuni tosh bo'lib qotirib qo'yilgan ekan. Bu yerga ziyorat qilish uchun kelishadi. Mana hurmatli teletomoshabinlar, siru sinoatga boy bo'lgan Qova qishlog'iga sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugun ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Qova qishlog'ini siz bilgan va bilmagan manzillarni e'tiboringizga havola etdik. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tsak, Sanjar aka, ijodiy jamoamiz bilan birgalikda biz ushbu manzilga yozda yana qaytish niyatida. Albatta kelamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'rsatuvlarimizni keyingi sonlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Agarda siz yashayotgan hududda ham xuddi mana shunday manzillar bo'lsa, hozirroq mana shu raqamlarga murojaat qiling. Bizni kuzatishda davom eting. Biz faqat siz uchun ijoddamiz. Thank you.